Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Vulqon o'zdirab ilkalarining YouTube'dagi rasmiy kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugungi video roligimizda mana 220 ga ishlaydigan 4 kilovat 3000 abortlik yangi motor qo'yilgan universal drabilkamizni video obzorini qilib bermoqchimiz. Ya'ni bu dastgohni Farg'ona viloyati Oltiariq rayonidan akamiz akasi qilganlar. Shu akamiz talablariga binoan yasadik va bitta mosh prisda vaqtga chiqarib ko'rsatib beringlar. Qancha vaqtda chiqaradi, qanaqa chiqaradi deb shuni bir o'rganmoqchi bo'lgan ekanlar, shu akamiz uchun bitta chiroyli video qilib berishga harakat qilamiz. Bu apparatimiz universal, ya'ni ho'l, quruq o'tlarni hamda quruq don mahsulotlarini maydalashga mo'ljallangan. Hop. Mana jihozlar qo'yilgan. Donni mana bu yerdan chiqarsa bo'ladi. Sota tashlamoqchi bo'lsangiz, mana makka sotani bu yerdan bir donadan tashlab tursa bo'ladi, akalar. Hop. Va xolasa chiroyli xizmat qiladigan apparat bo'ladi degan umiddamiz. Endi videomizni boshlasak ham bo'laveradi. Ko'ramiz, bitta mosh prisni qancha vaqtda chiqarib berar ekan, sifatiga va tezligiga baho berasizlar. Mana bitta mosh pris va mosh pris tvaylalar videoni chiqarib beramiz.
Razmerden ko'rsatib qo'y qani endi. O'va, ichkari kirib ketdi. Mana mana yerga to'kilganlar mana. Hozir. Mana. Har tomonga o'tib mana. Mana hozirgi mashhuris. Mana. Ichkarida somonlar hozirgina aralashib ketdi, lekin obsho olgan emas yana. Bir soatda 15 tagacha chiqarsa bo'laveradi. Xo'p, shuning bilan bugungi video roligimizni yakunlasak ham bo'laveradi. Kanalimizga obuna bo'lmaganlarga podpisatsiya tugmachasiga bosib obuna bo'lishni tavsiya qilamiz.